Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, ishonch to'garlar tanlovida 6 bosqichdan iborat to'ylar mavsumi aksiyasi bo'lib o'tmoqda. Kuni kecha to'ylar mavsumi aksiyasining 5-chi bosqich g'oliblarini aniqladik. Quvonish shundaki 5-chi bosqich super yutuq, 5 million so'mlik voucher egasi aynan shu bosqichlarda Ohira opam egalladi. Uni birgalikda Assalomu alaykum barcha ishonch to'garlar tanlovida 6 bosqichdan iborat to'ylar mavsumi aksiyasi bo'lib o'tmoqda. Kuni kecha to'ylar mavsumining 5-chi bosqich g'oliblari aniqlandi va super YouTube 25 million so'mlik voucher aynan Xo'jaobod filiali aynan Mohira opamizga nasib qildi. Buni siz tabriklaymiz. Ana do'stlarimiz va hamkorlarimizga opamizga sertifikatni topshiramiz. Xo'sha tabriklaymiz. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Mana men ishonchdan 1 yildan beri mijozman. Ko'p sovg'alar anaqalar xarid qilganman. Oxirgi marta to'ylar mavsumida notebook oldim. Shu bilan men 25 million yutib oldim. Hammaga ishonchdan mahsulotlar sotib olishni tavsiya qilaman. Rahbarlariga, ularning xodimlariga katta rahmat aytaman. Omon bo'ling.